Maşina tayyor, operatorlar tayyor, men tayyor, Abbos tayyor emas. Qayerda Abbos? Ko'rmadinglarmi Abbosni? O'rta operator. Nima qidiryapsiz? Savobli. Chiqmaganingizni qarang. Ketamiz sumkaga bugun. Ko'rdingizmi? Tayyormi? Salomlashing. Demek assalomu alaykum hurmatli bunchalar to'rsan ko'rsatuv hamda milliy telekanalda shatim qilishlar qaraysizlar. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlarimiz. Biz ko'rsatuvni boshlayapmiz. Biz bilan birga qoling. Chunki eng zo'r, eng saralari bizda bo'ladi. Bugun ham ajoyib suhbatlar bor. Yangi-yangi savollar tuzib kelganman. O'tiring, marhamat, ketamiz. Bo'ldi. Ye, eshik ochildi. Eshik ochib yuboring. Va ketdik, o'tiring. Ha. Men oldiga o'tiraman. Yo, men oldiga o'tiraman. Nimaga deysizmi? Kichkinalar oldinga o'tirmaydi, kattalar oldinga o'tiradi. Olay bermang, mening ham o'g'lim bor. Bir kuni izimni izlab qolasiz. Siz hozir shuni katta o'tiring bo'ldi. May, nima deymiz endi? 1 2 3. Bunchalar zo'rsan. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Bir daqiqa to'xta olasiz vaqtingizni olaman, yo'q demasangiz. Qayerga ketyapsiz? Doktordan kelyapman. Iye, kim xafa qildi? Nima mazangiz bo'lmaydi? Yo'q, o'zim mazam. Mazam yaxshi. Hali bizning tibbiyotimiz, doktorlarimiz yaxshi qarashyapti. Yaxshi, xudoga shukr. Onajon, mana bitta savolim bor-da, sizga bolalik davrlaringizni bir bangi eslab bering. Qayerda o'tgan, qanaqa o'tgan? Qishloqda yashaganman, mazza qilib. Qishloqda, qayerdagi? Chinoq shahrida. Nima deb o'ylaysiz, mana shuncha yillik umringiz davomida hayotning eng shirin davri necha yoshda bo'lar ekan? Ota-onalarning bag'rida yurgan paytda bo'lar. Ha, demak, navqiron yoshlik paytda, o'smirim. Faras qiling, imkoningiz bor-da, hozir qo'lingizda. Nechidir bir yoshga bir lahzaga qaytish. Aynan necha yoshga qaytardingiz? Aniq bir son ayting, necha yosh? 18 yoshligimga. Nega aynan 18 yoshlik qochib topolmadim? Yo'q, ota-onam borliklar paytlari hech narsaga tengi yo'q, bahosiz yo'qni. Hozir ham hayot bilan uydagilaringiz? Yo'q, o'tib ketishgan. Nima deb erkalab chaqirishardi? Qizim deb. Qaysi gaplarni hali ko'p gapirardilarki, hali ham quloqida jarang sochib turadi. Tinch bo'lgan, halol bo'lgan, to'g'ri yo'lda yurganda maslahat berishgan. Bir lahza yoningizda bo'lsalar, nima derdingiz birinchi bo'lib? Voy, bizni dunyoga keltirganingizga Allohga shukr degan bo'lardim. Bunchalaringiz zo'rsan. Yaxshimisiz? Rahmat. Qayerdan chiqdingiz? Maktabdan. Nechinchi sinfsiz? 11. Eng baxtli kuningiz qachon bo'lgan? Tug'ilgan kunim. Mana onajoningizga oxirgi marta qo'ng'iroq qilib, qachon sizni yaxshi ko'raman dedingiz? Ancha bo'ldi. Keling, qo'ng'iroq qilamiz-da, onajon sizni yaxshi ko'raman deysiz. Bo'l, bo'l. Allohga ham salom aytaman. Assalomu alaykum, bolam. Azot, men sizni yaxshi ko'raman. Я тоже тебя люблю. Mayli, bo'ldi shu. Nega? Yo'q, shunday. Mayli, qoraman aka. Kelajakdagi turmush o'rtog'ingiz qanday bo'lishi kerak? Oyimdek bo'lishi kerak. Oyijoningiz qanaqalar? Zo'r. Qabatga ishonasiz? Bo'lib turadi. Sizda bo'lgan, to'g'rimi? Endi kimni yoqqan bo'lishi mumkin? Birinchi otlagan sheringizni esla olasizmi? Qorbobog'im oppoq. Nima esna chiqib qoldi. Sizga omad tilayman. Kayfiyatingiz a'lo bo'lsin. Bunchalar zo'rsan. Qalaysizlar? Kayfiyat qiling. Zo'r. Qayerga ketamiz endi? Nega? Qayerdan chiqdingiz? O'qib. Maktabdami? Nechinchi sinfsiz? Mana bir yil qopti, to'g'rimi, o'qishni bitirishga. Keyin qayerga harakat? Xudo xolasi Vestminsterga. Shunga yarasha harakat bo'lyaptimi shu qilib? Nima harakat qilyapsiz? Ingliz tili o'qiyapman. Ha, bemalol ingliz tilida gaplasha olasizmi? Yo'q. Siz mana chet eldan tomosha qilishadi-da, qani inglizchasiga bir salom alaykum qo'yingchi. Hello. Voy, gap yo'q mana. Siz Vestminster imtihoniga eng kirishga gap aytsang, bemalol kirib ketasiz. Nima aynan o'zingiz Vestminster tanlayapsiz? Bir san'atga kirsangiz bo'lmaydimi? Konservatoriyagami mana? Suzilishsi bir chiroyligini aktrisa bo'lsangiz bo'lar ekan. Yo, qiziqmayman. Hop, bu sohaga kim qiziqtirdi Vestminsterga? O'zim ingliz tilini o'rganayotganim uchun shu sohaga topshirmoqchiman. Keyin chetlarga chiqish uchun. Faras qiling, imkoningiz bo'lsa qaysi davlatga borgan bo'lasiz? Birinchi bo'lib. Parij. Nimaga? Efirni tagida istoriya olish uchun. Rasmga chiqish uchun. Bitta savolim bor. Onajoningiz hayotda, to'g'rimi? Oxirgi marta qachon ko'rishingiz aytdingiz? Kecha kechqurun. Aldavardim. Yo'q. O'zi qanchada bilasiz? Har kuni aytasizmi? Kundalik hayot. Aldavardim. Oyi, sizni yaxshi ko'raman, men sizni sevaman, qanaqa bo'lasiz? Yaxshi ko'raman, yaxshi yotib turing deyman, yaxshi ko'raman. Hozir qo'ng'iroq qilib ayta olasiz? Ha? Oling. Men onamning nomerini saqlab qolmagan tichlim. Bilmayman. Bilmayman, umidingiz bugun ovqatlanishga? Yo'q. Adamni olganman. Bo'lmasa ko'taradi. Alo. Oyi, assalomu alaykum. Alaykum assalom, nimaga? Oyi, sizni yaxshi ko'raman. Boringizga shukr, oyi. Ha, kelmam. Yaxshi bo'ldi. Rostdan ham. So'g'a, qarindoshlarga salom yollashingiz mumkin, marhamat. So'g'a, aytaymi nima? Alloh omin. Ilohim shu qiz Parijga borib, Eyfelidagi rasmga Alloh yaxshi yerdan topsin. Kameraga qarab, bunchalar zo'rsan, 1 2 3. Bunchalar zo'rsan. Xo'sh, mana shu gullarni kimga olib ketyapsiz, agar sir bo'lmasa? Ay, yo'q, sir emas. Bittasi opa qizga.
bittasi kelinimga, bittasi nevaramga. Bitta sizga savolim bor. Oxirgi marta turmush o'rtog'ingizga qachon sizni yaxshi ko'raman dedingiz? Hamma o'zini nimasida saqlaydi? Sirligicha yuragida. Ha. Birinchi muhabbat bo'lganmi sizda? Birinchi marta tanishganim ham, uylanganim ham shu opaqizlar. Necha yil bo'ldi uylanganingizga ularga? 51 bo'lgan bo'lsa kerak. Sizlarga o'xshab, oilasi mustahkam bo'lib, bir-birini yaxshi ko'rib, sevib yashash uchun nimalarga ahamiyat berish kerak? Issiq sovuqqa ko'nib, uyim joyimdi, davlat oldidagi, xalqi oldidagi burchini esdan chiqarmasdan doim intilib, mehnat qilib yashash kerak. Shu mashhur, ha? Shu mehnatingizdan daromad topasiz, oilani ta'minlaysiz. Bunchalar zo'rsan. Keling, kameraga qarab to'g'ri turib olamiz. Kelin bola ko'ryapti, kelin bola ko'ryapti, to'g'ri. Kayfiyat qalay? Yaxshi. Hammasi yuzingizdan o'zi gapirishingizni o'zi xomush. Nimaga unaqa? Yo'q, xomush emasmiz. Yaxshimi hammasi? Hech kim xafa qilmayaptimi? Yo'q. Bahor keldi. Shu bahor kelib, mana jiyda gullaganda deydi-yu, hammaning xayoli parishon bo'ladi. Sizda qanaqa bo'lgan yoshlikda? Endi bahor yangilanish fasli. Sizlarda ham yangilagan? Yo'q. Yo'q. Qayerda o'tgan o'zi bolalik? Samarqand. Qayerda? Bulung'ur. Ya, aytdim, yurak yaqinda, men katta Qo'rg'ondanki, qarang ana. Bulung'urdagi birinchi muhabbat tushunmaydi. Aytmaydi. Nega? Uylanganmi? Ay, siz shuni bilmadingiz-da hozir aka. Siz o'rganib oling. Kimdir ki mabodo shunaqa deydigan bo'lsa, yangamiz bilan aytavering. Ha. O'zingiz ham tinch yangam ham tinch. To'g'ri, boshlab so'raymiz. Yanga siz ko'rmadingiz hisob bu intervyuni hozir. Aka, birinchi muhabbat sizmi? Muxlisa. Yangammi? Ha, yangamiz. Men zo'r bo'ldim, qutulib oldingiz aka. Necha yoshingizda topgansiz, qanaqa qilib? 2013-yil topganmiz. Necha yoshingiz payt? 27. Hop, siz topolmadingiz, onajon topdingiz. Onajon. Ha, baxtlimisiz, yaxshi ko'rasiz. Xudoga shukr, yaxshi. Hozir muxlis yangam o'zlari ko'rib turgan masala bitta sevgi sarqib qo'yib chiqadi. Ha, onasi seni yaxshi ko'raman. Bunchalar zo'rsan. Endi yotlandinglar to'rtta dugona. Maktabdan chiqdik. Maktabdan chiqib uyiga. Yo'q, aylanishga. Yo'q, men uyga. Siz uydagilar ruxsat berishmadimi aylanishga? Qayerga endi aylanishga borasizlar? Shu ovqatlanishga, qayerdadir bilmadik. Voy, men tanimadingizmi? Yo'q. Shohruxxon manu. Andami? Bunchalar zo'rsan avorasiz. Voy, ana. Milliy televizorni ko'raman. Milliy telekanalda bunchalar zo'rsan ko'rdim. İnsanın keyfiyatını koydum. Sizlere bir de teze içi ayıttım. Doğuş anı kaytar bir şeyle gerek. Yok, o da değil. Yok, doğdayın, doğdayın. Pişse, kişmiş, kışmasmış. Pişse, kişmiş, pişmasmış. Kışmasmış. Kışmasmış. Evet, damadım. Sizden bir de hareket koyduk. Kaç sanat koyduk, hoşunu kopra işlesene telefonla. Hoşum, çeşmiş. Bop da hayırmaz, hoşum. Şu çöteldi ki. Vay, ketti bu lan. Ana, gördünüz mü bana? Taşap ketti bu rozuyuz. Onlar biz arasında en karakteri yaman kız var hani. Uldur koy giz geledi hani. Hani seri de turgan kız. Atı nima? Maftuna. Nima gel? Ana kız bu topik kansıla uzun yakın dugan amasıla bir bilgi. Maytap baytan bir, birin sırtan bir, birin okuyamış yakın. Hoz neşin sınıfı? 11. Hayat mamat masalası ha bir yakın. Okuş kekiriş gerek. Kayır gel topşarası. Maliye yok ya. Agrari insilagi topşarama. Kaysi biri kırsam kırama. Egzamin topşar koş geledi var mı? Ulan bulmadın lege. Kaysi insi kırama. Ya ulan okuş kekiraması yerge dek bitedi. Sağ olun yaş keşfeti bir anılık kutiyat. Albatta. O'zi ko'rsatuvdan tashqari aytib turasizmi? Ha, aytib turaman. Ko'rsatuvlaringni har safar ko'raman, men ham chiqaymikan deb turaman. Alo. Ha, sizmi? Assalomu alaykum, ona yaxshimisiz? Ha, alaykum assalom. Onajon, sizni yaxshi ko'raman. Baxtimizga sog' bo'ling. Alo, maskaning kesdi. Bittani kiro telefon qilaman. Voy, ana rahmat, kattakon. Endi bitta qo'shiq sizdan bo'lsin. Dard cheksam multirab yonimda yotgan bu mening onam, bu mening onam. Har bir istagimning chorasin topgan. Ona bu biz dard cheksak, ona bizdan ham ko'p dard chekadi. Ona jonim xafa qilgan bo'lsa, mingdan ming uzr so'rayman. Xudo xolasa, eng katta o'qishga kirsam, ona jonim hajlarga olib borish niyatida turibman. Bunchalar zo'rsan. Kayfiyat qiling. Yaxshi. Sizlar qayerga ketyapsizlar? Uyga. Uyga o'qishdan chiqdinglar. Da. Qaysi universitet? Maktabda. Ha, maktabda o'qiyapsizmi? Da. Ha, xo'p, maktabdan keyin qaysi universitetdan chiqasiz keyin? Hali o'ylab ko'rmadim. Kelajakka rejalar oldindan tayyorgarlik yo'qmi? O'ylamayman hali. O'ylayapsiz-da? Bitta taklif berishim mumkin agar xohlasangiz. Jurnalistlikni o'ylab ko'rmadingizmi? Boshlovchilik yo aktrisalik? San'atga bo'lgan qiziqish bo'lmadi? Qani mikrofonni ko'ring. Bu ana, siz boshlovchi, hurmatli yurtdoshlar, bugundan boshlab ko'rsatuvimizni bunchalar zo'rsan ko'rsatuvi, siz menga boshlovchi bo'lasiz, yordamchi. Yo'q. Siz mendan intro olasiz, seskarsiz bo'lasiz. Men yurib kelaman. Hamaga assalomu alaykum. Bugun biz intervyu olamiz odamlardan. Assalomu alaykum. Ya, assalomu alaykum. Anu qizmisiz? Qaysi? Boshlovchi, milliy kanalda ishlaysiz? Voy, men sizni muxlisizman. Hayotda ko'raman deb o'ylamadim men. Rasmga tushmasak bo'ladimi? Yo'q, rasmga tushmayman. Mayli. Nima savollaringiz bor?
Qalbim qurma. Xal, bitta savolim bor-da sizga. Mana hayotingizni kimsiz tasavvur qila olmaysiz? Oyimsiz. Ota-onamsiz. Shunchaki shirin so'z yaxshi ko'raman sizni aytgan so'zni qancha deb aytasiz? Har doim aytaman. Hozir oyina jahon qayta olasizmi uydagilaringizni? Oyi, dadam sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. O'qishni bitirdingiz deylik. Turmush o'rtog'ingiz yo'q desa ishlashingizga. Shuncha o'qiganingiz nima bo'ldi? Endi nima topilar bilmadim. Jimmiz uyda o'tiraman. Birinchi marta necha yoshda taom tayyorlab ko'rgansiz va nima? 12 yosh adashmasam. 12 yoshda nima? Qovurish demang. Kartoshka qovurgandim. Kartoshka o'xshaganmi? Menimcha o'xshagandi. Oyijoningiz qaysi taomlarni juda ham ko'p yaxshi ko'rasiz? Qattiq. Osh. Bo'sh bo'lgan paytingiz yoki dars qilayotgan paytlaringiz ko'proq kimni qo'shiqni eshitasiz? Ya'ni ilhom beradi. Beethoven, Vivaldi, Mozart. Klassik janrlar. Estradalarchi. Estrada hozir kundagi san'atkorlar. Yulduz. Bunchalar zo'rsan. Milliy tamaddan bo'lganingiz zo'r. Bunchalar zo'rsan. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Har doim mana shunda chiroyli qiz bo'lib Ayna mana shu bunchalar zo'rsan ko'rsatuv nimasi bilan yoqadi? Sizlarni ko'rsa, ayniqsa siz yoqasiz. Sherigimchi yoqmaydimi? Sherigimcha, u shoq. Bilasiz shoq. Bola bo'lsa shoq bo'ladi, bo'lmasa u yo'q bo'ldi dedi. Xuddi shunda. Qaysi savolimizni ko'proq yoqtirasiz? Onamga deganlaringiz. Armonim onamga salom ayta olmaganman. Hoz qayerdalar onajon? Onam olib topib ketganlar. Onamdan o'tganlar. Hayotda bo'lganlarida siz aytasiz. Onajon, men sizni rosa yaxshi ko'raman derdim. Onajoningizni vaqtiga har doim shuni go'zal qiz bo'lib ochilib-ochilib yuring. Rahmat. Qo'shiqlar eshitasizmi? Eshitaman. Kimni qo'shiqlarini mana? Ko'proq Yulduz Usmonovani. Keyin Malika Rashanani. Bu mening onam. Onajoningiz qanaqa inson bo'lganlar o'zi? Hamma onalar chiroyli. Sizga ko'proq nimani nasihat qilardilar har doim? Bolam, onajoning sog' bo'lsin. Sog' bo'l. Ishingga ruvoj berdi. Bunchalar zo'rsan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qomsiz? Yaxshi. Kayfiyat yaxshimi? Yaxshi. Qayerga ketyapsiz endi bo'lmasa? Ishga. Ye, ishlaysizmi? Aha. Ishdan tashqari o'qiyizmi? Qayerda? UMFT'da. Menimcha yangi xususiy universitetlardan. Ha, shunaqa. Nimaga yon tanladingiz? Bilim darajalari berishlar yaxshi bo'lganligi uchun. Qolgan joyda kam berar ekan bilim darajasi. Yo'q, menga yoqadi-da. Shunga kirganman. Xo'p, u yoqni bitirsangiz qaysi kasb egasi bo'lasiz? Nima ish qilasiz? Masa, ichki ishlar. Jiddiy odamlarmi gapirish? Assalomu alaykum. Bahor fasli kirib keldi-da. Qaysi faslni siz ko'proq yaxshi ko'rasiz? O'zi hamma faslni yaxshi ko'raman, lekin bahorni ko'proq yaxshi ko'raman. Bolaligingiz qayerda o'tgan? Toshkentdan? Yo'q, Samarqandda. Voy, Samarqandlimisiz? Qayerdan? Jonboydan. Jonboydan. Men katta Qo'rg'ondan, qarang mana. Xo'p, qachon bordingiz Ahmadjon Jonboy tarafiga? O'zi fevralda keldim. Qaysi san'atkorlar qo'shig'ini mazaxib eshitasiz? Farqi yo'q, eshitaveraman. Bittasini ikkalamiz jonli ijro qilaylik, hozir. Xo'p. Kim yoqadi? Xo'p, Yulduz Usmonov ayta qolaylik. Xo'p, Yulduz Usmonov. Qizg'aldog'im, sen ardog'im. Turmushga chiqasizga to'g'rimi qarab kelajakda? Turmushga chiqqaningizda 3 ta san'atkor tekinga keladi deysizlar. Kim bilan tanlardingiz? Shohruxxon. Shohruxxon. Yulduz Usmonov. Xo'p. Ozoda Nursaidova. Bo'lajak kuyov bola. Chundi. Salom alik. Bunchalar zo'rsan. Как ваше настроение? Отлично, как у вас? Qayerga ketyapsiz? На работу ishga. Mana shu gullar kimga endi? Сотрудницам. Сан qilar ekansiz? Конечно, конечно. Baxt bu nima? Счастье, когда все близкие рядом здоровы, когда на душе гармония, покой, нет войн, все живы, здоровы. Вы узбекмисиз? Yo, татар. Oxirgi marta onajoningizga qachon siz yaxshi ko'raman dedingiz? Перевод. Самый последний раз вы когда сказали маме: "Мама, я вас люблю"? Я? Да, вы, конечно. В этом месяце, когда созванивались, в начале марта. А сейчас можешь нам позвонить? Маме? Конечно. Курсату нет месяц, только передачу не будете сказать. Все. Арзумас, я вообще, он есть габарит. Ой, Рахмат. Мамуль, как дела твои? Я тебя люблю, просто говорю, и все. Да ты мое солнышко, я тебя тоже очень люблю, родненька моя. Ты мое счастье. Это ты мое счастье, моя радость. Давай, по почте наберу. Да, я тебя люблю, Рада. Давай, мам, я тебя тоже. Давай, мам. Давай. И мы обычно вечером созваниваемся, днем я не звоню, поэтому я спрашиваю, что случилось. Бунчалар зорсыз сан. Бунчалар зорсан. Бунчалар зорсан. Армасалла. Ай, о-о-о-о. Ай, кио, вала. Тойлан бар, ебасов. Рахмат. Анага той. Нет, ёо, аллеген. Кинч той, ай, индах, да, 23 yoshda. 23 yoshda uylanmoqchimisiz yo'q? Nasib qilsa 25 yoshda. Bu endi kasbim shuni endi qizlarni diqqatini tortish uchunmi yo xarakterimi? Xarakteristika shunga. Faqat klassikada kiyiningiz. Da, albatta. Uyga ichida ham galib sifatda qolaman. Biz bo'lgan ustam. Do'stlaringiz bormi? Yaqin do'stlaringiz? Albatta bor. Kimga ishonib siringizni ayta olasiz? Bemalolarni. Faqat qarz kerak bo'lsa ham? Yo'q, faqat onamga aytaman. Siraman, qarz kerak bo'lsa, bitta o'rtog'im bor. Hozir u aynan Chirchiq davlat pedagogika instituti o'qiydi, tarix fakultetida, zikrlo degan. O'sha o'rtog'imga aytaman. Demak, bemalol haddingizni chiqib hazil ham qila olasiz. Bemalol. Hozir qo'ng'iroq qilib, do'stim yangilik bo'ldi, to'yim bo'lyapti, qiz bilan uchrashuvga chiqish kerak ekan, faqat dugonasi chiqar ekan. Men bilan chiqa olasizmi deysiz? Chiqmasa kerak. Ana, yo, nima derkanlar, javoblari qiziq. So'kib poki qo'ymaydimi shu? Ha, o'ylaydi, shtoba aytadi, qaysi qizing bilan deydi, birinchi bo'lib. Biz u bilan faqat ishimiz tushdi telefonlashamiz. Mana shunaqa.
Ana. Başka dostu ziyaret edelim. Yok mu? Başka dostum yok leken. Bitti en yakın ortağım var. Kudum aş. Abba. Ama mı elatıyorum? Umma elatıyorum. Soktayım ne kılamsın? Alayım da telefonu. Kongurak kılayım. Aha. Anı gafize ait asıl da. Aha. Bu Mahmud. Telefonu kılayım. Alo. Alo. Selamun aleyküm. Hakikaten siz misiniz? Selamun aleyküm. Harbiyin. Harbiyin. Ne kılış gerek? Dostum üllerini atadım. Fakat erkek kızı dükkanı açayım çıkartken ege memle çıkarsam ilacı var mı? Hiç bilmiyor asa. Ortamızda pul rol oynamasak gerek yoksa? Dükkanı açayım ben yok basaç. Değil mi? Baca bulamız değil mi? Baklamız. Yenge dost. Başka da yaz koyayım. Zeyrekken payda hani gırt bekarçı özüm. Üyde yatken payda hani muhabbet sıkılıp kalsam hangi dil bakılır. Kedi yaplaşayım asa. Kim bilan gaplashmaymiz-ku, lekin taqdir nasib qilsa, bitta inson tanlaymiz. Bunchalar zo'rsan. Kafetingiz qalay? A'lo darajada. Bahor, havoni qarang, qanaqa zo'r, chiroyli. Sizga qanaqa sovg'alar yoqadi? Hamcha ayolga gul yoqsa kerak, qimmatbaho narsa emas, e'tibor. Masalan, men onam gul yaxshi ko'radilar. Men qimmatbaho sovg'a bering, lekin gul olib borsam, chehralar boshqacha ochiladi. Shundan bilamanki, demak ayol kishiga gul yoqadi. Eng baxtli kuningiz qachon bo'lgan? Bo'lgan kunim bo'lsa kerak. Nechta farzandingiz? 3ta farzandim bor. Farzandlaringizga ko'proq nimani o'qitirishga harakat qilasiz? Albatta tarbiya, o'qish. Chunki 3ala farzandim o'qish, qo'shimcha to'garaklar, sport turlari bilan band. Yoshligida biz hozir bunga kiritgan mehnatimiz, kiritgan investitsiyamiz kelajakda albatta o'z kuchini ko'rsatadi. Nechi yosh sog'inasiz aynan? Endi bilasizmi, bir xildan u charchaymiz-ku. O'shanda albatta menimcha hamma qaytsa kerak. O'sha yosh paytlarimiz, beg'ubor paytimiz bor-ku. Qanaqa bo'lgan aynan? Hech bir o'ynab, kulib, bir tashvishimiz yo'q. Yoshligingizni yodlagan birinchi she'r esla olasizmi? Menimcha to'yga borardik-ku. Har doim meni to'yga anaqa tiqishat, borsam ashu etib, boqqa kirsam maylimi, gullar tersam maylimi, kelin bilan kiyuvni tabriklasam maylimi? Ba'zi insonlarimiz kayfiyati yo'q bo'ladi. Siz ularga nima motivatsiya bergan bo'lardingiz 3ta so'z bilan? Yurtimiz tinch, shuni o'zi kerak emas. Qolgani o'zingizga bog'liq deyman. Ishlanglar, mehnat qilinglar, o'zingizlar kuninglar o'zingizlar yaratinglar. Bunchalar zo'rsan. Mashinangiz zo'r ekan, nima ish qilasiz? Televizorda ishlayman-ku. O'shanchun gapga ustamanda. Yoshlar kanalida rejissyor bo'lib ishlayman, dublyaj rejissyoriman. Qattakon. Ye, aka, assalomu alaykum. Kayfiyat yaxshimi? Kichkintoy olib chiqib qayerga endi, sayrmi? Sayr. Nechinchi farzandingiz? 3-chi. Necha yoshda uylandingiz aka? 26 yoshda uylanganman. Birinchi muhabbatga uylanganmisiz yo? Ne shunaqa? Rostdan. Tangan birinchi bo'lganman. 5 yil yurganman. Demak 21 yoshingizda topgansiz. Qanaqa bir ko'rishdagi muhabbat bo'lganmi? Qanaqa ko'ndirgansiz? Ha, o'sha yerdami? Ha, to'tdi. Hay, kulib qolishlar. Oxirgi marta qachon gul berdi, yaxshi ko'rsangiz aytib. Hech qanaqa sababsiz bayramlarni hisoblamang. 3 fevral deb yozdim. Mustafa degan ashlachi bor-ku, o'shani chaqirdim uyga. Ular gullarmi deb? Kech. Qirolik javgochaga. Haligacha yaxshi ko'rasiz, sevgi qattiq menga. Hozir borib yaxshi ko'rsangiz aytasiz. Aytaman. Mikrofonni ushlab mana. O'zingiz so'raymi? Yuring, ketdim. Yangi g'ayron. Qayerdan keldim? Gaplar bor ekan. Onajonsini yaxshi ko'raman juda ham. Qirolicham ko'chaga chiq. Qirollarning qiroli keldi. Sizchi? Yaxshi ko'rasizmi? Konechno. Qaysi ovqatingizni juda yaxshi ko'radilar, ko'proq so'raydilar. Amir ovqatlar. To'g'rimi? Lama. Mana bir-biringiz bilan shuncha yillar yashayapsizlar-da mana. Xafa qilib qo'ygan paytlaringiz ham bo'lgan. 11-12 yil bo'pti. 12 yil. O'xo, o'sha 12 yil ichida bilaman, baribir nimadir bilan xafa qilib qo'yasiz-da. Oilada hamma narsa bo'ladi. Kechirim so'rash tariqasida nima olib keladilar? Shirinlik. Eng ko'p ishlatadigan so'zlar. O'zi kam gaplar, lekin o'sha kam gaplar unaqa. Yangamcha ko'proq nima deb qaytaradi? Nimadir kam yoki nimadir ko'p bo'lib qoladi. Kechiga chaqir. Sog' bo'linglar, oilangiz ko'staymasin. Bunchalar zo'rsan. Gapiring. Boshlang. Qayerga boshlaymiz? Tugadi. Ko'rsatib tugadi, Farina. Bildik, boshlay demoqchiman, gapiringni boshla. Ha, men gapirishni boshlayman. Vo, Farina xon menga o'rin berdilar. Katta rahmat. Demak, hurmatli bunchalar zo'rsan ko'rsatib muxlislari, ko'p gapirmaymiz. Ertaga ko'rishamiz. Bizdan uzoqlashmang va bizni telekanalimizdan uzoqlashmang. Albatta. Bizdan keyin ajoyib seriallar, ajoyib ko'rsatuvlar bor. Anu serialni oxirigacha ko'rib qo'yinglar. Biz qiziq ko'ryapman, Farina. Ko'ryapsizmi? Rostdan. Yo'q, u serial. Sizda bo'sh vaqtingiz yo'q edi-yu, ishlaringiz ko'p edi-yu, tadbirkor edingiz-u. He, endi. Endi. Hozir hal sezon emas. Mayli. Bo'pti, bo'lmasa mana sizlarga tomoshabinlar, rahmat kattakon bizni tomosha qilganingiz uchun. Ertaga yana sizlar bilan diydor ko'rishamiz. Albatta, o'zingizni asrang, yomon bo'ling. 1 2 3. Bunchalar zo'rsan. Qish top kelmabsiz-da, bos. Nima? Bo'yingiz bilan qorardingiz, qarang. Yo'q, tur. Yo, siz ham atayla qani. O'lgan ustiga tepgandek qilib, poshna narsalar kiyib kelasiz, har doim. Oyoq uchida tursangiz bo'lardi. I?